Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, mayxonasi kuzatib borayotganlar. Ko'pchilik muxlislarimizning iltimosiga binoan dachani video obzorini qilib beramiz. Bo'stonliq tumani Oqtoshda joylashgan 600 maydonga ega bo'lgan dacha. Binoning umumiy kvadraturasi 200 kvadrat metr. 3 xona, bitta katta xonadan iborat. Hovlida letniy kuxna, saunaga mo'ljallangan joy va hovli uchun hojatxona joylashgan. Ko'rib turganingizdek, oval shaklda basen. Uzunligi 10 metr va chuqurligi 1 metr 70 santimetr. Imorat ko'rinishi. Bu joyda tarchan uchun mo'ljallangan joy bor va alohida yana bitta besedka qilingan. Joyda darvozaxona. Moshina sig'ish uchun bemalol joy bor. Hozir yaqin o'tib ko'rsaman. Mebel va texnikalari bilan sotiladigan dacha yaqindagina remonti tugagan. Bu joyda yozgi kuxna. Va 3 xona bor. Bittasi sauna uchun mo'ljallangan. Agar oladigan mijoz chiqsa, shu dachaga qiziqadigan, shu saunani bitirib berishadi. Bu joyda kotelni va hovli uchun hojatxona. Imoratni ichi neoklassik stilda remont qilingan. Потолок балалиги 3 метр 30 сантиметр. Натижной потолок тортылган. Ва хонадан жойлаш тартиби. 2 хона чап тарафда. Bu joyda umumiy yuvinish xonasi va o'ng tarafda yana bitta yotoqxona joylashgan. Ixchamgina qurilgan dacha, hamma qulayliklarga ega. Bu birinchi yotoqxonani ko'rdinglar. Bu joyda yana bitta spalniya komnata bor. Bu yotoqxonaning ichida alohida o'zining yuvinish xonasi mavjud.
Ve bu joyda umumi yuvunuş xonasi var. Bu joyda orqa hovliga o'tsa bo'ladi. Qo'shni devondan 2 metr tashab imorat ko'tarilgan. Demak, bu joy Bo'stonliq tumani Oqtoshda joylashgan 600 maydonga ega bo'lgan dacha. Binoning umumiy kvadraturasi 200 kvadrat metr, 3 xona va kattagina holdan iborat. Hovlida basen, letniy kuxnya, sauna uchun mo'ljallangan joy, katelni va zelenniy zonaga ajratilgan joy. Ko'plab mana shunaqa chiroyli archa daraxtlari, shamshotli ekilgan shinamgina kompaktli dacha. Bu dachaga qiziqqanlar 99 856 7080 raqamiga murojaat qilishingiz mumkin.